Короче, mana shuni identifikatsiyasi. Oxiri 80 bilan tamom bo'libdi. Boshlanish 63 75. Xo'sh. 63 75 03. Xo'sh, mana bu yerda mana o'zini programmasini biz olganmiz. EEPROM shabdoshlarni ko'rasizlar, 63 75 03 69 78 80 to'xtabdi. Mana bu yerda identifikatsiyada ko'rsatyapti. Bu Zencar apparati bo'ladi. Bu skalmatik qilolmaydigan ishlarni ham qiladi. Mana yiligacha chiqardi hozir. Ulangan bizlar mana identifikatsiya. Hozir ko'rsataman. Mana bizlar mana shunday qilib saqlanib qilamiz. Identifikatsiya, shaddosh kod, EEPROM, flash terminalda ishlaganimizda hamma shogird bizga mana shunday ishlashni o'rgatganmiz.